Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Mana, xudo xohlasa, yana bir navbatdagi obyektimizni tunga tayyor holatiga olib keldik. Bu obyektimizni razmeri eniga 19 metr, uzunasiga 40 metr bo'ldi. Mana, ustun xorilari bilan. Obyektimizga keladigan bo'lsak, стойка larni orasi 7 metr, balandligi 4 metr bo'ldi. Mana, katta mashina, furalar kelib, ballonlar olib kelib tushirishar ekan shu yerga. Bu ballon zavod ekan, bu ballon sotadigan joy ekan. Mana, ustini yopib beryapmiz. Materiallarimiz konteyner profilidan bo'lgan materiallar. Kimda shunaqa joylar bo'lsa, katta katta здание, zavod, fabrikalarni ustilari 24 metr, 25 metrgacha без ustun yopib beramiz. Biz xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Mana, sarroblarimiz to'rttalik bo'ldi. Стойка lari bozor profilidan, 14 ga 14 dan. Narx navolarga keladigan bo'lsak, kvadrati 200 mingdan 350 minggadir. Mana shu joyimiz. Uyni egasi tunkani olib beradi, biz qatir beramiz. Qolgan mahsulotlar o'zimizdan. 200 mingdan kvadratini qilib berdik. Mana shu joyimiz. Firmalarimiz oralig'i 1,5 dan, рейка larni orasi 0,65 santimetrdan bo'ldi. Mana, bu yog'iga bir скат li навес, 8 metrlik firmamiz. Ustalarimiz mana рейка larni qatirishyapti. Tunga tayyor holatiga olib kelyapmiz bu yog'ini ham, mana. Uy tomlari, molxonalarni ustilari, tovuqxonalarni ustilari, har xil здания larda olib beraveramiz. Mana. Biz xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Xorilarimiz mana bu ko'rinishda bo'ladi, mana, akalar. 7 metrgacha bemalol ko'taraveradi, mana, без usti. Mana shularni orasi 7 metrdan, mana. Bu yog'iga mana 14 metrlik здание tushadi. Mana shunaqa furalar kirib, bemalol ballonlarni tushirishib ketaveradi, mana. Xo'sh, bu obyektimiz Samarqand viloyati Pastdarxon tumanida bo'ldi, mana. Super deyilar ekan bu joyimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar pastdagi nomerlarga, kimda shunaqa joylar bo'lsa.